Media Global Trend kompaniyasini Instagram orqali ko'rib kelganman va manda yettita kasallik bilan kelganman: qabziyat, ko'zim зрения si pastligi, osteoxondroz, keyin qulog'imda грибок bo'lgan, bo'g'imlarimda og'riq bo'lgan va man hozirda hammasidan zo'r natijalarga erishganman. Yana bitta nimasi, qizimda yuzi judayam угри si ko'p bo'lgan, uni ko'rsatmagan doktorlarimiz qolmagan, kosmetolog, dermakosmetolog, gastrolog davolagan, lekin hech qanaqa foyda ko'rmagan. Nano balzamlarni bir haftani ichganini o'zida juda zo'r natijaga erishganmiz. Onam 25 yillik сахар lar, ularda hozir 9-7 ga tushdi сахар lari, 25dan tushib kelyapti сахар. Besh mahal insulinni bir mahalga chiqardik. Hozir, xudo xohlasa, buni natijalari intervyu qilinadi, man bu yerga olib kelaman ularni. O'zimda зрения m 3,5 bo'lgan uzoq va yaqinga, hozirda 2,5, bu 3 oylik natijam. Yana osteoxondrozimda va boshqa kasalliklarimda hammasida zo'r natija. O'zim hamisha energiyaga to'lib yuraman. Yuzlarimda tiniq, harakatlarim juda yaxshi va man buni doim hammaga tavsiya qilaman va o'zim ham hech qachon to'xtatmayman. Hammalaringizga tavsiya qilaman.